İnsan təbiətidəki bazı illətlər cəmiyyət üçün zarar keltiradı. Çünki bu illətlər bora-bora odatki təbiylikkə aylanıb qaladı və kişini cinayət sarı yetəkləydi. Nabatdagi lavhamızda respublikamızın turli hududlardagi xonadonlardan katta miqdordagi moddiy boyliklarni o'g'irlab, talon-toroj qilishni odat qilgan jinoiy guruh a'zolariga chora ko'rilganligi haqida so'z boradi. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu shovozlar Qo'qon shahar Alisher Navoiy mavzesida joylashgan ko'p qavatli uylardan biriga kirib ketishmoqda. Uyda hech kim yo'qligini bilgani holda eshikni kalit tanlash yo'li bilan ochib, ichkariga kirishganini payqagan qo'shnilar uy egalariga qo'ng'iroq qilishadi. Xonadon egalari kelib qolganini sezgan shovozlar ularga qarshilik ko'rsatib, juftakni rostlab qolishadi. Bu arada ular xonadonda bo'lgan qiymati 16 million 758 ming so'mlik tilla taqinchoqlarni cho'ntak qilib ulgurishgan edi. Uzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, keyingi gal shovozlar xuddi shu manzilga qo'lga kishan solingan holda huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar bilan birga kelishdi va qilmishlar haqida ko'rsatma berishdi. Yashirin yo'llar bilan o'zgalarning mol-mulklarini talon-taroj qilishning havosini olgan fuqaro Mahmudov va Komilovlar boshqa shaxslar bilan bir guruh bo'lib, bir nechta xonadonlarga o'g'irlikka tushganlar. Jumladan Buxoro shahridagi uylarning biriga g'ayriqonuniy ravishda kirib, telefon apparati, tilla buyumlar va pul mablag'larini o'g'irlab, xonadon egalariga 52 million 200 ming so'mlik moddiy zarar yetkazganlar. Qo'qon shahar Bandishon ko'chasidagi uylardan biriga kalit tanlash yo'li bilan kirib, xonadondan jami 325 million 805 ming so'm miqdordagi pullarni va umumiy bahosi 18 million 601 ming so'mlik turli tilla taqinchoqlarini yashirin ravishda talon-taroj qilishgan. Shu tariqa 6 holatda respublika Yamizning turli hududlarda o'g'irlik va boshqa jinoyatlarni sodir etib, jabrlanuvchilarga juda ko'p miqdorda moddiy zarar yetkazishgan. Bundan tashqari, ular jinoiy harakatlarni davom ettirib va yashirinish maqsadida aylanma yo'llar orqali Qirg'iziston Respublikasiga qochib ketishgan va u yerda ham shu huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan. Ushbu holatlar tergov organi tomonidan Jinoyat kodeksining 169 moddasi 4-qismli A-bandi hamda 223 moddasining 2-qismli B-bandi bilan malakalanib, jinoyat ishi sudga oshirilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, jinoiy guruhning boshqa a'zolariga oid qismi alohida ish yurituviga ajratilgan. Fuqaro Mahmudov va Komilovlarga oid qismi jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudida ko'rib chiqildi. Avval ham o'g'irlik, talonchilik, bosqinchilik jinoyatlarini sodir etib, muqaddam bir necha bor sudlangan, jazoni ijro etish mobaynida berilgan yengilliklardan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmagan sudlanuvchilar yana jazoga tortildi. Mahmudovning shu jinoyat sodir etishdagi ishtirokining darajasini hamda moddiy zararlar qoplanmaganligini muqaddam bir necha marta sudlanganligini inobatga olib turib, jinoyat kodeksining 59 moddasi 3-qismi hamda 60 moddasi talablari asosida uzul kesir o'tashini 9 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanib, jinoyat kodeksining 34 moddasi tartibida o'ta xavfli rejimda topildi hamda jazoni o'tash uchun maxsus tahlil koloniyasiga yuborildi. Uni jinoiy sherigi Kamil ham jinoyat kodeksining 59 moddasining 3 qismi hamda 60 moddasi tartibida hukmlar majmui tariqasida uzul kesir o'tashini 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi hamda jinoyat kodeksining 34 moddasiga asosan o'ta xavfli rejimda topilib maxsus tartibli koloniyalarga jazoni o'tash uchun yuborish belgilandi. Jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy zararni undirish belgilandi.